Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Mana biz manzilga yetib keldik, Toshkent. Minor jamiya masjidi, Oq masjid. Ustoz rahmatlik Anvar Qorakamni masjidlari deb tanirdik. Alloh rahmatiga olsin. Mana bizning shogirdlar, hamrohlar, Islomjon, Muhammadiyor, mana hammalari soppa sog' alhamdulillah. Mana orqamizda go'zal masjid, Oq masjid. Mana bu inshootlar orqamizdagilar yangi qurilibdi, o'tgan yili yo'q edi. Narginisi bitdi. Hindiston deb proyektida qurilgan nimadir. Mana orqamizda favvora. Go'zal. Ona tahoratxona ham yo'q edi, yangi qilinibdi. Mana uni tahoratxona narigini yangi qo'shimcha qilishibdi. O'zgarishlar katta. Juda go'zal. Orqamizda Yunusobod minorasi. Faydalı ve tahammülü gibi seferlerimizin ziyaretlerinden